Salomim so'lim. Ko'ksimdadir o'ng qo'lim. Hurmatli aytaman basharangga qutig'im. Yo, WhatsApp nigir bola obunachilar, sizlar bilan birgalikda men o'sha heykel, sizlar tanigan, sizlarni bir natsam bo'ladi, bir yaxshi ko'rgan odamchalaring mimo. Shunday gaplar eshitdim. Bitta narsalar berilib ketamiz. Короче, biz ko'rib turganida biz qo'l bilan urangan joydamiz. Oldimizda shunday shaharchalar, Jetillar shahri, Noysul halal bola. Hozircha bularga e'tibor qaratmaymiz. Hozir sizlar bilan men gaplashib olishim kerak edi ozgina. Nima gap o'zi? Nima bo'lyapti? Sizlar bilan charchamayapmiz. Aniqdan bitta daraxt olib kelaylik. O'sha mana ismi nima edi? Temirlarni ham topdik. Короче, bola biz bu yerda yashab qolishimiz kerak. Juda qiyin bo'ladi. Aniq juda bilaman, juda qiyin, chunki bu yerda ham yangi narsalar bor, har xil bosslar ham bor bolalarni o'ldirishimiz uchun. Biz bu yerni o'rganib olishimiz kerak birinchi o'rinda. O'tgan safargi juvoniyamiz ancha zerikarli qoludagi reyslarda bo'lsa bilasizlarmi? Ko'pchilikka yoqmagan, yoqqan bo'lsa ham bilmayman. Menimcha oddiy juvoniyalar qiyin kelmaydi. Men sizlarga mana shunaqa epichskiy dahshat joylar kostyum keladi. Unga prosta uy qurib bo'ldi, tugatganmiz. Короче, endi bolalar biz sizlar bilan dahshat ishlar qilamiz. Xo'p, what the fuck? Bola bu yo'qsalam yangicha. Mayli nicho panka bermaymiz. Ular hozir hammasini ketadi. Ulayda men bilaman. U tipidan qo'ram tushar-ekan, o'zi oldindan tushadimi? Xo'p, mana bunisini bu tagidan sindirsak bo'ladi. Invitarda qaranglar, mana bu yerlar qor bo'layotibdi. Butun nima desam bo'ladi? Avlodim qor bilan qoplanib ketdimi deyman. Xo'p, bizga birinchi o'rinda bitta tirka kerak bo'ladi. Nima muncha mingda taxta cho'p bor. Mana bu bola daraxtlarni sindirsak cho'p ham tushar-ekan. Mana endi cho'p yasovchimiz ham shart emas. O'sha daraxtlarni sindirsak bo'ldi ekan. Okey, menga ozgina tosh kerak. Ozgina emas, juda ko'p kerak, короче. Bola obunachilar, albatta bu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Aytgancha bu, короче, bola bizda hozir 3 ta kanal bor va 2 ta kanal bor to'g'ri. Hacker 2 va Hacker 3 degan kichik kanallari haqida va 6 ta qism bo'ladi bu videoyimiz. 3 ta qismdan qo'yiladi har bir kanalga. Pancha qilmaymiz bola. Albatta bu kanallar katta kanalni saqlab qolish uchun va men sizlar bilan 1 oydan keyin ko'rishaman. 1 oylik men safarga ketaman. Mayli, hozirdan aytib qo'yaver, keyin toshmanglar, birdan hammasini aytib telaman. Keyin nimasi qiziq qoladi. Keyin jim yuramanmi sizlarga hech nima demay. Shuning uchun birdan hammasini aytib tashlagim kelmaydi sizlar. Shuning uchun video davomida eshitilaverasizlar, короче. Shuning uchun ham oxirigacha ko'ringlar. Har xil narsalar bilan gaplashamiz sizlar bilan. Xo'p, kommentda ham o'z fikringizni o'zib qoldiringlar. Men hammasini o'qib chiqaman. Onasini misol butun hammasini bu yerda ko'mib ko'rib qoldim. Albatta hammasini o'qib chiqishimiz kerak. Короче, bolalar, bu hozir ko'rib turgan joylaring hamma joyda qor qoplagan va kechasi qanaqadir qor bo'ronlar bo'lishi ham mumkin. Biz saqlanishimiz kerak hammasidan bolalar. Lekin bu yerda ko'rganingizdek juda ko'p shaharlar bor, qanaqadir qishloqlar bor ekan. Men hamma hozir ko'mirlar olib ketay. Let's go. Hammasini bo'ladim. Endi men qishloq haqida gapirayotgandim boya. Mana bu yerda juda ko'p qishloqlar bor ekan. Mana tepasida ham qishloq, mana pastda ham nimadir. Onalarni yemsa qayga kelib qolyapti biz bilmayman. Xo'p, biz kechmas oldin mana shu quyosh tushyapti-da, onasini yemsa biz hozir birinchi bo'lib mana bu qishloqqa borishimiz kerak. U yerda yotoqxona bo'ladi. Aniq nimadir uchib yurdi hozir. Mana nima bu? Oddiy qushaq ekan-ku. Короче, bolalar, o'tgan safargi videolarimiz uncha yaxshi chiqmagan va sizlarga aytganman bu video oxirida. Keyingi videolarda unchalik What the fuck? Kim qo'shdi bu qo'shig'ini? Bo'ldi o'shda. Meni ovozim chiqmay qoldi, qaranglar. Yurayotgan ovozlar bor edi. Shoshmanglar, men madib o'chib qo'ydim. Endi bo'ldi. Kim o'zidan o'zi qo'shiq aytib ketgan, qo'rqib ketdimman. Cho'chqalar. Archacha to'qolgan boshiga. Dahshat naysul halal-ku. Bulobunachilar bu menga yoqa boshlayapti. Bu qanaqadir yangi yillik hissini beryapti, vibe-ni. Xo'p, biz birinchi o'rinda mana bu uyga bormaymiz, keyinchalik boramiz. Lekin birinchi shu uyga borsak bo'ladi, chunki tepaga chiqamiz undan keyin. Xo'p, obunachilar, bu yerda juda menga yoqa boshlayapti va men o'zi kanallar haqida gapiryaptim sizlarga. O'rtamda nimadir otib bor ekan. Kanallar, короче, bola bu 3 ta qism bo'ladi. Panika qilmaymiz, a. Wow. Baliqlar joyi, okey. 3 ta qismdan 3 tadan qo'yiladi. 6 ta qism bo'ladi bu qordagi vijivaniyamiz va 3 ta qismda qo'yiladi 2 ta kanalga. Albatta ko'rib obuna qo'yinglar kanallarga ham. Okey, bu kerak. Mana bu yerdan bitta qilamiz. Davaylaninglar. Ulayda bitta baliq tutimizda tutsak ham. Davay bittagina. A few moments later. Qo'ygansizlar turursimdi. Wow, Wow, baliqxona bu yer. Kimdir sushilar tayyorlagan bu. Ulayda dahshat narsa ekan hammasini. Sushi yemaganman men umrimda. Mana wow, qaranglar. Ovqat bo'lyapti qanaqadir. Mana qanaqadir. Nima bu? Yesak bo'ladimi buni ham? Hammaynicha. Bu yerda nima bor? Qanaqadir
baliqni nima mana buni bosib tursak nima bo'lar ekan? What the fuck, nimalar bular? Qaytib kirmayman bunday joylarga. Bizga ko'mir kerak bu yerda faqat. Qanaydir dahshat narsa bo'lib ketdi. Kiti bola bu yerda yotoqxona yo'q. Men yotoqxona bormi deb bir xursand bo'layotgandim. Korchi biza bolalar mana buni buzib ketaylik deyin. Yo'qdan ko'ra. Endi biza bu daryoni tomoniga o'tib qishloqqa boramiz. Juda katta qishloqqa. Mana bu yerda nima mana ular? Maymunmi? What the fuck? Friendlymi bular chiqib? Meni quvalab ketmaydimi? Hello maymunlar. Maymunmikan chiqib, odam qo'rqyapti oldiga borishga. Qizil maymunlar. Maymun mislasizlar? Nima bular? Monkey, maymun ekan, ko'ryapsizmi? Uzoqdan taniymanmi, maymunmi yo odammi? O'zi odam ozgina maymundan farq qilsa bo'ladi. Maskulga shuni. What the fuck deb hammasi kulaverasizlar. Nima endi nicho. Qarchi olib zaman bu yerga kirishimiz kerak. Let's go. O yotoqxona. Xo'p, buni ichida ko'mir bor ekan. Buni ham inventarda qaranglar. Naysul halal Max. Xo'p, buni olib taylaymiz. O'zimizga kerak bu. Tepa qavatga hech nima yo'qligi aniq. Mana darvozalar qaranglar, eshiklarni. Rostdan bu yangi yil vibe-ni beryapti. Qachon qor yo'q ekan bir biz ham yangi yilni ko'rsak. Necha mayli mana bu yerdan asta suzib ketamiz. Bu yerlar qaranglar. Menga yoqa boshlayapti. To'g'risini aytsam, mana bu bizga mana bu eski yelkamizga kerak emas. Mana bu ovqatlar mayli tursin, mana bular kerak emas. Tublarni olib tashlaymiz, ovqatlarni bitta joyga jamlaymiz. Mana bu ovqatmikan? Ovqat ekan bular. Bizga ham somonlar kerak, non qilib olishimiz uchun. Yo. Bola bu narsani bu kanal menga hozirdan yoqa boshlayapti. O'zi turishlarni qaranglar. Kanal nomi Just. Просто Just. O'zbekchasiga ham Just deb tarjima qilinadi. To'xtaylar, o'zbekchasiga Просто deb tarjima qilinadi. Просто ruscha gap-ku. Shoshmay nimalar bo'lib ketyapti? Короче, bolalar, sizlarga oldindan aytib o'tib ketaman. Bu edit kanal, ya'ni har bir videosida edit bor, ya'ni faqat shorts bor. Shunday kirib o'tib qo'yishlarni sizlardan iltimos qilib qo'yaman. Kanal ссылкасы описаниеda. Просто описаниеda. Men hozir qanaqa kirishni o'rgatayman men sizlarga описаниеga. Hamma bosasizlar, menga описание bo'lib bitta kirsanglar o'sha shu kanalga kirib ketdinglar. Xohlagan shortsga kirib, ya'ni xohlagan editga kirib, hikr nominatsiyalar orqali va fursatli yozib qoldirishingiz sizlardan chiqmasa, o'sha dahshat editlar bor ekan bu yerda, o'zimga ham yoqib qoldi. 3 kun ko'rayotaman endi. Kirib ko'rganlarga hammaga rahmat. Просто bu yerda 16 ta obunachi bor ekan. Shoshmanglar, nima bilan endi tugatib qo'yaman. 16 ta obunachi bor ekan. Biz bu kanalni 1000 ta obunachiga yetkazishimiz kerak. Agar hozirroq obuna bo'lib qo'ysanglar, keyinchalik ham dahshat editlar ko'rishinglar mumkin. Hozirroq kanalga obuna bo'linglar. Hamma keyinchalik ham o'zi kelajakni o'ylayman. Nima bo'ldi, kelajakni o'ylash kerak. Mana bu yerda sandiq bor. Keyinchalik bu yerga kiramiz. Sandiqda otni ustiga minayotgan bor ekan. Mayli, bizga hozircha ot kerak emas. Kerakmikan-a? Otli bo'lamiz aytkinchida. Ot olamiz o'zimiz uchun. Mana shu yerdan. Bu yerda jitillar ko'rdim, nima bo'ya? Men bilan bu yerda turmasini muncha ko'p kerak narsalarim bor meni. Bunaqa. Let's go. Mana nima edi? Har xil hayvonlarning kitobi. Puxtan ham kerak emas bizga. Yo'qol. Mana bu yerda nima bor? Bratishka. Buni qaranglar, mish qo'rin. Nima sen tayyorlab berasan? Nima adabsiz? Mana almani o'zingni tiklab olasan, tushundingmi? O'ldiraylik. Aytgancha biz indamaysan sen. Shalaq. U ham chiqmadi. Izborot chiqardi, hech bo'lmasa uni kichkina jitillardan. To'xtanglar, biz ana otni ustiga minayotgan olib ketaylik. Mana ichkariga kir, buni toq. Birinchi o'rgatib olishimiz kerak ekan o'zimizga bolalar. Davay. Ulayda, sen menikisan endi. Ulayda, tushirorma. Davay, yurakcha chiqish kerak endi. Yurak. Shuncha o'ttirdimi ustingga? Ozgina bir mehr degan narsalar uladi. Ulayda mana. Endi buni to'xtaylik, endi buni mingichi ham boshqacha ekan. Endi biz hozir yuddirolmaymiz buni. Qarchi bizga mana bunaqa narsa kerak. Vrachkalar sotmaysizlarmi sizlar? Sapalku, ha? Zapal, necha mayli. Zenni o'ttirgicha yasashimiz kerak. O'sha uchun bizga sigir kerak. Sigirni o'ldirib yasa olamiz faqatgina bizda. Buning ichida somonlar, okey. Virsak yo'qmi shu yerda? Non qilib olardim hammasini. Men bilan ham olib ketaylik. Kiras kerak edi. Hammasini non qilib olamiz. Let's go, bizga urug'lar kerak emas, hammasini yo'qot. Okey, biz tepa qavatga chiqamiz hozir. Keyinchalik biz pastga tushib mana bu otni olib ketsak bo'ladi, lekin bizga hozircha zararlanmasin uncha. O'sha kecham bo'lyapti. Tepa qavatda uxlab qolsak ham, tunab qolsak ham bo'ladi. Onalarningsa. Yomon ripper mana, yomon tez gapirib taylaman. Nima kerak bu? Bizga o'zi jimgina bir maza qilib ovqatlanib, aytgancha ovqatlanib deganimga olinglarga nimadir olib kelib olinglarmi? Yekirdi videosi boshlandi-ku axir. Nimadir yeb ko'rmasanglar bo'lmaydi onasimsan. Bir sizlarga qishni vaybini beray dedim-da, bir tepalarga chiqib asta o'ynaylik, nimani tez o'ynayapmiz. Bir asta uyoq-buyoqqa ko'rsataysizlar, bu yerlarda nimalar bor ekan. Birdaniga kamerani burib taylab, sizlar hech nima ko'rolmay qolasizlar. Render qilmayapti men billah. Maylicha, bu yerda nima bor ekan? Xo'sh, bu ham yo'q. Bizga mana fakil kerak. Ikkinchi qo'lga olib, yo'rtamiz chiqib, yo'rtarkan yaxshi. Pastda ham eshikcha bor. Bu yerda ham hech nima yo'q. Lekin mana bu yerda temir bor.
Temir to'pollik. Boshqa yo'qmi? Uni ikkitagina berib qo'ydi. Pluslar, qurimsoqlar. Necha. Wow, quyosh botishiga qarayapsizmi, brachka? Chiroyli, bundizdan aylanay. Oy chiqishi ekan-ku, garay. Quyosh botishi allaysan odamni. Boy yo'qalbiga kelma. Boshqa joyda burchaklarga o'ynayver. Yomon qaryapsan. Yomon qaryapsanmi sen? Asab ketyapti shunday. Bir o'ldirmaydi-man. Yaxshi bolalar-da, bir foydasi tegayotgan bolalar. Odamni kallasini Merry Christmas. O'sha rostdan ham yangilar ekan bolalar. Nashul halal Max. Xo'p, bundan endi biz tepaga chiqishimiz kerak. Tepada nimalar bor ekan? Bu yerda yotoqxonalar, o'tirishlar qanaqa yotoqxona? Timur, nashul halal. Bu kerak emas. Yana 3-qavatgacha Merry Christmas urug'. Brachka siz ko'zni yummaysizmi? Endi uxlayotgan ekansiz-da, qarang ko'zni yumilib ketyapti. Bir bo'lmasam, bu ketdi bu uyquga. Men ham uxlayman oldingizga. Uzr brachka, uyg'otib yurgan bo'lsam. Ketdi. Jetilcha bilan uxlash boshqachalar. Ullaydi emotsiyalar. Qandaysiz? To'xtang. Bitta joyga jetil bilan o'tadi o'ylasam. Pok, necha mayli. Meni panika qilib taylamaymiz-da. Endi ikkinchi qo'ldan fakil olib tashlasa bo'ladi demoqchi edim. Bizga kiyimlarni ham almashtirsak bo'lar ekan-a. Men necha? Brachka nima gap? Golimni turishini qaranglar. Qo'y boqib qo'ygan golimni. Qaranglar buni. Zombi ekan-da, nima gap? Qarab, milolargacha bu soqqollargacha. What the fuck? Короче, brachka, xo'p, biz hozir buni o'ldirishimiz kerak-da. Chunki bizga temir kerak. Xo'p, brachka qaniga? Qo'rboboni o'ldirish rejasi 1. Okay, chiqamiz. Bu yoqqa. Mana shu yoqqa shiliq. Kelmaysizmi siz? Keng. O'laydi. Kelajon qaranglar. Qorbobo rostdan. Shiliq. Keng, o'laydi. Bizga sizda kiyimingiz kerak. Men chegirmaga olaman sizda kiyimingizni. Men uy-puylarga chiqib kirib, pullarni sotqa qilishim kerak edi bu kiyim bilan. O'laydi mana. Okay, ikkita gul chiqdi, nima kerak emas bizga. Mana bu uyda nima bor? Dahshat uychaki bu. Dadaq qilib qoldim. What the fuck? Nollar makoni. Bitta bersak kerak bizga bolalar. O'zimda bor, men qo'limda bor, lekin qo'ygim kelmayapti. Men uylardan chiqaman deb umid qo'yurimman. Nima bu? Xabar qo'ydim. Hammasiga non yesamiz, let's go. 35 ta non. Menimcha yetsa kerak. Bizga muncha mambidaklarni buzmaymiz ham kerak emas. O'zimiz non topib, qayerlardandir teraylik. Birovning haqqini yeyish yaxshi emas, bolalar. Umuman biz savollarga teginmaydi. Birovning haqqi emas. Yetlar qancha qiynalib qolgan. Umuman bular domasligimiz kerak. Ketdik biz. A few moments later. Hazırlaştım.